assalomu alaykum barcha barchaga bugun biz duble jump o'yinini o'ynaymiz xullas boshladik duble jump qanday o'yin ha agarda yoshingiz taxminan yigirma yigirma ikki yoshlar atrofida bo'lsa siz bu bo o'yinni bilishingiz zarur endi bilmasangiz ayb emas Doodle jump qanday o'yin mana shunday hozir ko'rib turganingizdek mana shu bir yashil cho'chqaga o'xshaydigan bir to'rtta oyog'i va bitta burni ikkita ko'zi va yashil ishtondan iborat bir, bir maxluqchaning sakrashi ajoyib antistress o'yin masalan og'ir o'yinlar pubg yoki biron bir boshqa o'yin Hmm. keyinchalik mana bu qisqacha aytganda mana shu o'yinimiz oh hozir xato qilib qo'ydik yani rekordimiz 50 ming oh bu o'yinni mening asosiy o'yinim emas shuning uchun shuning uchun bu o'yin unchalik ham ko'p o'ynamayman lekin ajoyib o'yin masalan anti-stress o'yin kelinglar mana shu 50 ming rekordni yangilab ko'ramiz xo'sh hozir mana boshladik yana boshqatdan Xo'p, aytadigan bo'lsak mana shu boyagi fikrimni tugatadigan bo'lsak ajoyib anti-stress o'yin masalan o'ynayotgan paytimiz bemalol xo'sh miyamizga g'ubolarni chiqarib bir qo'limizda bir qo'limizda aytaylik biron bir shirinlik bilan yoki boshqa bir ichimlik bilan o'ynashimiz ham mumkin chiroyli hmm, bahs yuritsak bo'ladi aytadigan hmm, bo'lsak bu hmm, dudle jump o'yinidi o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor mana shunday harakatlanuvchi sinuvchi prujinali um, etaplar deymizmi buni yoki biron bir boshqa narsami ama... ajoyib qisqachasiga zo'r g'oyaviy aytadigan bo'lsak hmm. boya ta'kidlab o'tdim yoshingiz yigirmadan oshgan bo'lsa bu o'yinni bilishingiz kerak deb chunki ilgarilari bu ios telefonlarda uh, asosiy prilоjenialardan biri bo'lib chiqar uh, edi lekin keyinchalik bu negadir kamayib ketdi oldin iphone uch to'rt adashmasam besh ham shunaqa yo'q beshnida xabarim yo'q iyphone uch ikki to'rt adashmasam shularda bor edi mana shu o'yin o'hi boshda ekranni yoqqaningizdan chiqadigan o'yin edi ya'ni скачать qilishsiz xo'sh qisqacha aytganda bu o'yin nima qilishimiz kerak odatda aynan biron bir maqsad maqsadli o'yin desak xato bo'ladi chunki bu boya ta'kidlab o'tganimdek stress bu ya'ni dam olish uchun o'ynaladigan o'yinlardan biri sanaladi masalan dam olmoqchi bo'lsangiz ajoyib narsa biron bir yokida buning uh, o'zining ovozini o'chirib qo'yib biron bir muзыka sokin muзыка qo'yib qo'ysangiz ham um, ajoyib holat uh, ro'y beradi ha hozir biron bir g'alatiroq holati hozir o'tib oldik xo'sh hop ho'p davom etyapmiz oа yigirma besh mingni urib qo'yibmiz bizga ellik ming kerak xo'sh davom etyapmiz d ha mana yigirma yetti mingdan o'tdik mana shu joyi yoqmaydi noqulay birozgina oh hozir shuni ta'kidlayotgandim noqulayroq deb xullas bu bizning hozir -biz bugungi videoimiz uchun so'nggi o'yin bo'lib turadi xo'sh best game club kanaliga a'zo bo'ling o'sha şə... qizil tugmani va yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'yissizda so'raladigan yagona eshit ko'proq tarqating bu o'yinlar haqida qiziqarli ma'lumotlarni shu kanaldan